Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Mana hozir bitta zo'r narsa ko'rsataman. Mana bu garage press. Eshik boshini mana qizdirish uchun qo'ydik. Xo'p, haroratlari 64, mana tepa tarafi 79 turibdi. Bu 90, past tarafi, tepasi 100 yoki 110 darajaga chiqishi kerak. 10 bo'lsa farqi yaxshi. Mana bu tonnasi bor. 4 tonnaga qo'yganmiz. Eshik bosish uchun 4 tonnaga qo'yasiz. Ko'p shart emas, 8-10 tonna kerak emas. Shipon bosishda, shipon yopishtirishda ana unda 8-10 tonnaga qo'yib borasiz. Tonnasini baland qilasiz. Eshikda baland kerak emas. Tonnani baland qilish kerak emas, balki ko'proq vaqt ushlab turasiz. 20 daqiqa ushlab turasiz. Hozir mana ko'tarib qo'ydik, qizishishda bir-biriga yaqin bo'lsa harorati yaxshi bo'ladi. Baribir tepa 10-15 gradus farq qilib turadi. Mana shunaqa eshikda 4 tonna, shiponlarda 10 tonna, 8-10 tonna beramiz. Shiponni vaqti 6-7 minut, 10 minutgacha rosa borsa, yozgi kunlarda 6-7 minut yetadi, qish kunida 10 minut. Eshiklarga yozgi kunlarda 12-15 minut, qish kunlarda 20-25 minut. Endi presizni joyi mana bunaqa o'ralgan joy bo'ladigan bo'lsa, o'ralgan xona bo'ladigan bo'lsa, albatta yaxshi. Xo'p, endi presni bu yoq tarafiga o'rninga olingan mana tekislab qo'ygan joy bo'lishi kerak. Tayyorni olib bu yoqqa qo'yasiz, yotqizib. Bittasini bundoq, keyingisini bundoq qilib ustma-ust qo'yib boriladi. Xo'p, yana nimaga e'tibor qilish kerak? Presga e'tibor qilganda hammasi bir xilda turish kerak. Garage pressga qo'yganingizda iloji boricha o'sha sathini to'ldiradigan darajada bo'lishi kerak. Masalan, yarmiga qo'yib, yarmi tarafida bo'lish kerak emas. Mana shularni har bitta ustunlarini, ko'tarib turganlarini tagida, mana shu yerda 8 ta bo'lsa, 8 tasini tagida bir xil razmerda detal turishi kerak. Shunda buklab qo'ymaydi, press qiyshaymaydi. Shu taraflarga ehtiyot bo'lish kerak. Mana chizmalari, boshqa narsalarga e'tibor bilan qarinadi. Xo'p. Aziz do'stlar, bugun 15-aprel 2025-yil. Hozir biz Xivada Chanqalaga yaqinroq joydagi mebel fabrikada mahorat darsi o'rgatgani kelganmiz. Aziz do'stlar, kimdaki savollar bo'lsa, shu haftaning oxirigacha inshaalloh Xivada bo'lamiz. Menga telefon qilinglar, xabarlashamiz. Siz ishlab chiqarishingizda kamchiliklari bo'ladigan bo'lsa, shu Xiva atrofida ishlab chiqarishingiz bo'lsa, biz ko'rishib, shu tavsiyalar berib ketishga harakat qilamiz. Yaxshilikni ko'rishib.